Nido qilganda, "El Allohning nomidan nido qilayotgan labbay" desam, mening oldimga bir farishta zudlik bilan kelib, "Rabbimni jarchisi emas, Rabbim labbay deb aytgin, Xudo o'zi gapiryapti senga" dedi. İzzetim ve celalimge kasam ki, Kur'an tilavat kılgen tilini, onu yodlab o'ziga singdirgan kalbini, ve onu tinglagan kulakını, ve unga qaragan ko'zni do'zax bilan azoblamayman dedi. Hamza ibn Zayyod degan bir qori bor edilar. Hamza ibn Zayyod bir kuni huzuriga bir odam kirdi. Qarasam Hamza xalaf degan qori shogirdi aytadi. Bir kuni kirsam ustozim Hamza yerga yuzini qo'yib ho'ngrab yig'layotgan ekan. "Ustoz, men ham siz uchun tavba qilay. Men ham siz uchun uzr aytay. Nega yig'laysiz? Bo'ldi, endi turing" degan edim. "Ey do'stim, nimaga men Alloh taolodan men uchun sen uzr so'raysan? Men bugun bir tush ko'rdim. Unda qiyomat bo'lgan ekan. Qur'on yodlagan qorilar chaqirilibdi. Men ham yig'ilganlar orasida bor ekanman." Shu payt bir ovoz sohibining yaqinli ovozda, "Mening huzurimga faqatgina Qur'onga amal qilgan kishigina kiradi" deganini eshitdim. Boshimni oldinga egib, o'ngu so'limga qaramasdan ta'zim bilan orqaga tisarilib ortga qaytdim. Xitob qiluvchining, "Hamza ibn Zayyod, qani?" deganini eshitib, "Labbay ey Alloh taoloning jarchisi" dedim. Nido qilganda, "El Allohning nomidan nido qilayotgan labbay" desam, mening oldimga bir farishta zudlik bilan kelib, "Rabbimni jarchisi emas, Rabbim labbay deb aytgin, Xudo o'zi gapiryapti senga" dedi. "Alloh taoloni o'zi nido qilyapti senga. Labbay ey Alloh" deb aytgin dedi. "Labbay ey Alloh, labbay" dedim. Shundan so'ng meni bir hovliga olib kirishdi. U yerda qorilarning Qur'on o'qiyotgan tovushlarini eshitdim. Bu maqomning haybatidan o'zimni yo'qotib titray boshladim. Xitob qiluvchi tomonidan, "Xotirjam bo'l, qo'rqmagin" degan ovozni eshitdim. Haligi ovoz menga, "Ko'taril va qiroat qil" dedi. Men yuzimni burib qarasam, oppoq durdan yasalgan ikki tomoni tillarang yoqutdan, pillapoyalari havorang zabarjaddan bo'lgan minbar uzra turgan ekanman. Menga yana "Ko'taril va qiroat qil" deb aytildi. Men minbar pillapoyasidan ko'tarila boshlagan edim. "An'om surasini qiroat qil" dedi. Men An'om surasini, "Vahval qohiru favqa ibadih", u bandalari ustidan barcha ishda g'olibdir degan oyatiga yetganimda Alloh taolo, "Ey Hamza, men bandalarim usra g'olib qiluvchi, g'olib, g'alaba qiluvchi g'olib zot emasmanmi?" deb so'radi. Men, "Albatta ey Robbim, sen g'olib bo'lgan zotsan, g'alaba qiluvchisan" dedim. U, "To'g'ri so'zlading, yana qiroat qil" dedi. Men An'om surasini tugatdim, "Qiroat qil" dedi. A'rof surasini ham oxirigacha qiroat qildim. Oxiriga yetganimda sajda qilmoqchi bo'ldim. A'rof surasini oxirida sajda oyati bor. Shu joyga yetganimda, sajda qilaman deb turganimda, "Ey Hamza, dunyoda qilgan sajdalaring yetadi. Bugun sajda kuni emas. Bugun boshingni ko'targin" degan nido keldi dedi. "Senga kim bu qiroatni o'qitgan?" deb aytdi. Men aytdim, "Sulaymon a'mash" dedim. "To'g'ri aytding, Sulaymonga bu qiroatni kim qiroat qildirgan?" "Yahyo" dedim. "To'g'ri aytding, Yahyo ham to'g'ri so'zladi. Yahyo kimga qiroat qilib bergan?" dedi. Men, "Abu Abdurrahmon Sulamiyga" dedim. "Abu Abdurrahmon ham to'g'ri so'zlagan. Abu Abdurrahmonga kim qiroat qildirgan?" dedi. Men, "Nabiy alayhissalomning jiyallari Ali ibn Abu Tolib ilm shahrining eshigi" dedim. "Ali to'g'ri qiroat qilgan. Aliga kim qiroat qildirgan?" dedi. Shunda men, "Rasuling sollallohu alayhi va sallam" dedim. "U rasulimga kim qiroat qildirgan?" dedi. Men, "Jabroil" dedim. "Jabroilga kim qiroat qildirgan?" dedi. Men jim bo'lib qoldim. U, "Ey Hamza, sen qiroat qildirgansan" deb aytgin dedi. Men bunday deb aytishga jur'at qila olmayman dedim. U menga, "Sen" deb ayt. "Seni haybatingga men senga sen deb xitob qila olmayman" dedim deydi. "Sen qiroat qildirgansan" deb ayt dedi. "Sen" deb aytdim. "To'g'ri so'zlading ey Hamza. Qur'onga qasamki, albatta men Qur'on ahliga ikrom ko'rsataman, xususan ular Qur'onga amal qilsalar. Ey Hamza, Qur'on mening kalomimdir. Ey Hamza, Qur'on mening kalomimdir. Men biror kishini Qur'on ahllarini suyganimdek suymasman" dedi.
Keyin u menga "Ey Hamza, yaqinroq kel" dedi. Va qudrat qo'li fazli marhamati bilan turli xil xushbo'yliklarga botirib, u bilan meni xushbo'ylantirdi dedi. "Ey Hamza, men bu ikromimni faqat senga emas, sendan tepadagilarga ham, pastdagilarga ham, sendan keyingilarga ham ko'rsataman. Kim Qur'onni xuddi sen kabi qiroat qildirsa, faqatgina mening huzurimga kelur. Ey Hamza, mening huzurimda sen uchun tayyorlab qo'yganlarim ko'proqdir. Sen do'stlaringga ham, ahli Qur'onlarni yaxshi ko'rishimni va ularga ko'rsatadigan in'omimni va ular tanlab olingan bandalarim ekanligini bildirgin, borib aytgin" dedi. "Izzatim va jalolimga qasamki, Qur'on tilovat qilgan tilni, uni yodlab o'ziga singdirgan qalbni va uni tinglagan quloqni va unga qaragan ko'zni do'zax bilan azoblamayman" dedi. "Men subhanak, sen ulug'san ey Robbim" dedim. Alloh taolo mushaflarga qaraydiganlar qani dedi. "Men Qur'on hofizlarimi?" deb so'ragan edim. "U zot yo'q" dedi. "Men bu ajrlarni ularga qiyomatga saqlab turaman. Agar ular mening huzurimga kelishsa, o'qigan har bir oyatlariga yarasha darajalarini ko'taraman" dedi. Va Sulaymga qarab, shogirdga qarab, "Hamza, yana ham yig'lamayman endi, boshimni yerga qo'yib" dedi. "Sen meni yig'lashdan qaytarasan" dedi. Marhabo Uz. Iymon va Islom gavhari.